Xo'sh, men уже kompyuterda ishlayapman. Ha, qilayotgan tez-tez qizashganicha. Ha. Qishloqqa qaysan? Ha, mana yoqqa. Hey, mana yoqqa o'tiribman. Tez-tez kel. Ha, kelyapman. Sen Seni men chaqiryapman. Ha, mayli, hozir boraman man. Men nima qilganingizni bilasizmi? Uyimda portlatdingiz-ku men. Ha, o'zingcha. Ha, o'zingcha birinchi bor qishloqni, oq qishloqni uyini portlatib oldik. Men portlatgan bo'lsam naqddan to'g'rilab beraman-da. Agar biz portlasang to'g'rilab beraman. Mayli, ha, uyni hozir olib chiqaman. Mana biz sezim bo'ladi. Endi kravatni ham olib ketaman. Bu sezim bo'ladi. May, qanisiz? Qishloqlar sabzi sotyapsizlarmi? Ha, albatta. Sotib olasanmi? Bir-birimizga sotyapmiz. O, juda ham yaxshi-ku bu. Bir-biriga sabzi sotyapsizlar. Qani ekan mer? Mer, qayerdasiz? Qayerda? Endi meni qidirib yurishim kerak. Ha, mana bu yoqqa ekansiz. Ha, mana olib keldingmi? Albatta olib keldim, mang. Bu pulni o'zi nima qilasiz, ha, oy? O'zi beradi, endi boshqa qishloqqa berishga to'g'ri keladi. Men senga beraman. Keyin mana yoqqa kiringlar, ana shu yoqqa beraman. Mana shu yoqqa o'tirib tur, qishloqqa. Men merga berib qo'yasan. Rahmat. Mayli, olding bo'ldi. Endi nima qilsam bo'larkan? Endi gilamlarni ham olay. Endi o'rmonda bomj bo'lib qolish kerakmi? Bu judayam yomon. Bu judayam yomon bo'ldi, do'stlar. Ular ko'bini ham bosib qo'yinglar. Biz ana yozgacha 200 ta bo'lishimiz kerak. Gilamchalarni to'shadim. Men shu yoqqa o'tiraman. Oh, zerikib ketdim. Hay, Pirakka, ketdik qishloqqa. Nima deysan? Mayli, ketdik, yur. Qishloqqa mayli, shu yoqqa o'tirasan sen, mayli, men bilan ketdik. Bo'lmasang shu yoqqa o'tirib xohlasang, manzarani tomosha qilib. Men bo'lsa ketdim. Albatta like va obuna bosib, kommentariyada ham yozib qo'yinglar o'z fikringizni. Bu uy mengami qanday qurdi ekan, oq qishloqi qanday? Ko'rganimda judayam hayronman, bu uyni qanday qurdi ekan, ichiga ham kiraman. Bu nima ekan? Bu oq musht quti bo'lsa kerak. Bu sandiqlar bo'lsa kerak. Bu vestak pechkalar va uxlash xonasi. Oq qishloqni so'rayman. Bu uyni nima uchun qurganini. Qani ekan? Oq qishloqqa meni kecha uyini portlatganim uchun. Mayli, kecha mashina uchun qurgandim boyagi uyni. Ana boyagi lava ana bo'ldi-ku. Ha? O'sha lava. Nima o'sha lava? U musobaqa edimi o'zini? Ha, musobaqa edi. Ha, man bo'lsam boshqa narsami deb qolibman. Sen narsa sotishga o'tdingmi qani? O, zo'r narsa sotayotgansan. Ha, albatta. Ha, like va obuna bosib, kommentariyada tezroq yozib tashlaylik o'z fikrlarni.